Amir Temurning mo'g'ullarga va mahalliy urushqoq hukmdorlarga qarshi qo'llagan harbiy hiylalari. Temur tuzuklari misolida. 14. asrning 50-60 yillari milliy tariximizning eng og'riqli kechmishlaridan biridir. 9-12 asrlarda buyuk saltanatlari, moddiy ma'naviy madaniyati bilan butun dunyoni hayratga solgan Markaziy Osiyo mo'g'ullar bosqini tufayli shu qadar katta yo'qotishlar ko'rdiki, bu inqirozlar qariyib 150 yil davom etib keldi. Ilgaragi buyuk davlatchilik beshigi bo'lgan va uning markazi bo'lgan muazzam shaharlar vayronaga aylantirilgan. Kutubxonalar yoqilgan, irrigatsiya inshootlari buzilgan, hunarmandchilik, savdo, barcha hayot jabhalari kasodga uchragandi. Bu davrda mo'g'ullar va mahalliy boshboshdoq, tarqoq, bir-biri bilan tinimsiz urushlar olib boradigan, xalqning sho'rini quritadigan hokimlarning zo'ravonligi avjiga chiqqan edi. Mana shu og'ir damlarda ona vatanimizdagi adolatsizlik va zulmga qarshi maydonga sohibqiron Amir Temur kirib keladi. Uning g'alabalariga o'zi tomonidan ishlab chiqilgan hayratga sazovor harbiy hiyla strategiya va taktikalar bosh omil bo'lib xizmat qilgan. U hatto qarshi qal'asini zabt etishda 243 kishi bilan 12 ming otliq askarni yenggandi. U agar bu dushmanlarga to'g'ridan-to'g'ri qilich yalang'ochlab chiqaverganda, bu darajaga yetishi amri mahol edi. Amir Temur faoliyatining boshidanoq dushmanlarga psixologik hujum qilishni odat qilib oladi. Xususan Ilyos Xo'ja Movarounnahrga 30 ming qo'shin bilan yurishni boshlab yuborgan davrda Amir Temur Ilyos Xo'jada qo'shinining ko'pligi haqida tasavvur uyg'otish va dushmanni psixologik jihatdan qo'rqitish, iloji boricha ularni mamlakatdan katta urushlarsiz chiqarib yuborish choralarini ko'ra boshlaydi. U bu borada quyidagicha harbiy hiyla ishlab chiqqan. Tasarrufida 30 ming qo'shini bo'lgan Ilyos Xo'ja qo'shini qarshisidagi ko'prik boshiga o'zining 2 ming otliq askarini joylashtiradi va Amir Temurning o'zi 5 ming otliq bilan daryodan o'tib, Ilyos Xo'ja lashkari tepasidagi toqqa chiqib o'rnashib oladi va kechasi bilan o'z askarlariga ko'p joylardan gulxan yoqib, olov va tutun bilan vahima soladi. Bu hiyla dushman qo'shiniga qattiq ta'sir qiladi. Ular Amir Temur juda ko'p qo'shin bilan qarshi hujumga kiradi deb o'ylaydi. Ruhan tushkunlik va qo'rqinch iskanjasida qoladi. Ular vahima bilan g'aflatda yotganda, Amir Temur tun panasida to'rt tomondan ularning ustiga hamla qiladi. Jeta lashkari o'zini yig'ib, qo'shinini tartibga keltirguncha, bahodir yigitlar ularni to'zitib tashlaydi. Amir Temur bo'lib o'tgan birinchi katta jangda Ilyos Xo'ja lashkarini yengib, undan keyin dushman qarorgohini qurshab olgan. Vaqti-vaqti bilan ularga hujum qilib, tinkasini quritgani tufayli dushman daryodan o'tib qaytib keta boshlaydi. Shu tariqa ularning hujumi sindiriladi. Amir Temur mana shu jangda g'alabani qo'lga kiritadi. Bu mag'lubiyat uchun mo'g'ullar yana O'rta Osiyoga keladi va 1365 yilning may oyida ular o'rtasida loy jangi bo'lib o'tadi. Amir Temur jangda yengilgan bo'lsa ham, yana kuchlarni qayta to'plab, ularni Movarounnahrdan butunlay quvib yuborishga muvaffaq bo'ladi. Endi Amir Temurning oldida o'ziga bino qo'ygan boshqa amirlardan ham o'zini ulug'roq bilayotgan amirlarni itoat ettirib, bo'ysundirishga e'tibor qaratadi. O'sha paytda Amir Bayon Sulduzning o'g'li Amir Shayx Muhammad o'zini ulug' amir deb hisoblardi. Amir Temur uning ko'nglini topib, o'z tomoniga og'dirib oldi. 7 qo'shinga boshliq atab, o'ziga mute va mulozim qildi. Mazkur qo'shinlarning amirlaridan har qaysisiga viloyat in'om etdi. O'sha davrda Amir Boyazid Jaloir Xo'jand viloyatining hokimi edi. Amir Temur qancha u bilan do'stlashishga harakat qilsa ham, uning do'stligini qabul qilmadi. Alal oqibatda Amir Temur shunday hiyla ishlatdiki, Amir Boyazid Jaloirga o'z ulusining odamlari qarshi chiqib, Amir Temur huzuriga uni kishanlab keltirganlar. Amir Temur unga iltifot ko'rsatgan va o'zining hamkoriga aylantirgan. Amir Temurga qarshi isyon tug'ini ko'targan Nayman urug'idan bo'lgan, Shibirg'onot viloyatini bosib olgan, o'z davrining kuchli sarkardasiga boshqa viloyat berib, o'ziga sodiq navkar qilib olgan.
Navbatda urushqoq Badaxshon hokimlari turardi. Ularning ko'ngliga yo'l topishning iloji yo'q edi go'yo. Amir Temur bu holatda ularning har biri bilan turli kelishuvlar qilgan, ya'ni hila bilan ularni urushtirib qo'ygan. Natijada ular bir-birlari bilan urushib ketgan va alal oqibat Amir Temurga bo'ysungandi. Kayxusrav Xuttalon viloyatini O'ljaytu Apardi Arxang viloyatini tasarruflarida tutardilar. Shu paytda Amir Temur nozik taktik siyosat yuritadi. Amir Temur Kayxusravga O'ljaytu Apardining viloyatini bosib olishi uchun madad jo'natadi. U borib O'ljaytuning viloyatini zabt etadi. Oqibatda O'ljaytu Amir Temur huzuriga keladi va unga bo'ysunadi. Bu amirlar ichida Amir Xizr Yasuri ham katta salohiyat va kuchga ega bo'lib, uni bo'ysundirish ham Amir Temurga oson bo'lmagan. Amir Temur ilgaridan bir-biri bilan yovlashib kelayotgan Kayxusrav bilan O'ljaytu Apardini o'zaro yarashtirgan. Bularga yordamchi kuch yo'sinida bir to'da kishi qo'shilgan. Ikkovlari birlashib Yasuriylarga hujum qilib, uni yengganlar. Amir Xizr Yasuri ojiz qolib, Amir Temur huzuriga kelgan va u ham Amir Temurning xizmatiga kirgan. Amir Temurning qudrati kundan kunga kuchayib borayotganini ko'rgan Amir Husayn Amir Temurning kuchayib ketishidan xavfsiraydi va hila nayrang bilan qarshi qal'asini uning tasarrufidan olib qo'yadi. Bunga javoban Amir Temur ham bir hila ishlatadi. U o'zini Xurosonga ketayotgan kishi qilib ko'rsatadi va Xurosondan qarshiga ketayotgan karvondagilarga Xurosonga ketayotgani va u yerdagi holatlarni surishtiradi. O'sha karvonga bir ayg'oqchi qo'shib yuboradi. Ayg'oqchi keltirgan xabarga ko'ra, Amir Husayn va Amir Muso xursand bo'lib Aysh ishratga berilib ketgan va Amir Temurni kelmasligiga ishongan bir paytda u payt boylab shaharga hujum qiladi va bu shaharni ulardan qaytib oladi. Amir Temurning bir o'zi tunda qarshi shahrining xandaqidagi tarnov orqali o'tadi. Uning osonlik qo'shini karnay va burg'ularni chalib odamlarni vahimaga tushiradi va osongina shaharni egallaydi. Shuningdek, Amir Temur Movarounnahrni birlashtirgan va Mo'g'ollardan tozalagan bo'lsa ham, ularning ba'zi guruhlari qal'alarda yashirinib yotgan edi. Amir Temur ularni bir hila bilan mamlakatdan chiqarib yuboradi. Hila quyidagicha bo'ladi. Amir Temur Mo'g'ol hukmdori Ilyos Xo'ja nomidan qal'adagilarga qarata yorliq yozib, qal'ani urushsiz topshirishlarini buyurgan. Amir Temurning buyrug'iga ko'ra, askarlar chang-to'zon ko'tarib, o'zlarini g'animga ko'pday qilib ko'rsatib, vahima bilan qal'alarga boradilar. Ilyos Xo'janing talabi bilan yozilgan yorliqni ularga ko'rsatadilar. Yorliq g'animlar qo'liga tegib, Amir Temur lashkarlari ko'targan chang-to'zonni ko'rishgach, qo'rqqanidan tun qorong'usida qal'alarni tashlab qochadilar. Ana shu tariqa Movarounnahrda Mo'g'ollar va boshboshdoq amirlarning zulmiga barham beriladi. Bugungi kunda Amir Temurning bu taktika va strategiyalari boshqa davlatlarda keng o'rganilayotgan bo'lib, biz ham ushbu merosni davlat xavfsizligi va mudofaasini ta'minlashda amaliy ahamiyatga ega bo'lib, bu merosni chuqur tadqiq etishimiz kerak deb o'ylaymiz.